şaharı tapşırasan mı? Topşirishdan avval uni yer bilan yakson qilaman. Sizni ham, bizni ham qadamcha olaram. Hammani o'ziga tortib turgan Quddus ham yo'q bo'ladi. Kim bilsin, balki shunaqa bo'lgani yaxshidir. Har bir ritsar o'lishidan oldin 10 tarafni yer tishlatadi. Qasam ichib aytamanki, shaharga qo'shinsiz yolg'iz kirasan. Shaharda ayollar, bolalar bor, ular ko'pchilik. Qanday shart qo'ymoqchisan? Men aholini ozod qilaman. Shahardan chiqib ketaverishsin. Ayollar, bolalar, keksalar, ritsarlaring, jangchilaringga, hatto malika ham. Nasroniylar shaharni bosib olganlarda musulmonlarni qo'ydek bo'g'izlashgan. Men sizlardan qasos olmayman. Axir men Salohiddinman. Salohiddin. Unda shaharni topshirsam bo'ladi. Sen uchun Quddus nima o'zi? Hech narsa. Ayni chog'da hamma narsa.